Azizlar, yana bir foydali mavzu sizlarga. Agarda siz Moskva shahrida istiqomat qilsangiz va Qozog'iston kirdi chiqdi qilmoqchi bo'lsangiz, как всегда Ikrom aka, вообще mana shu moshinalarni, сочный moshinasi Ikrom akada bor. Bitta telefon qilasizlar, Qozog'istonga chuv oborib chuv olib keladi. Eng qizig'i, migratsionist prosrochniy bo'lsa ham xalqi beradi, boru javob. Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Kamina Xamirqulov Murolam. Siz Uzbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Azizlar, musofirlar diqqatiga deb bejiz yozmadim, chunki bugun sizlarga juda ham foydali video rolikimiz bo'ladi. Agar masalan, hozir siz Rossiya Federatsiyasida istiqomat qilyapsiz yoki Amerikada yoki bir joyda, mana shu dunyoni bir chekka joyida, lekin u yerda sizni internetingiz bor, o'zingizni yurtingizdagi odamlarning interneti yo'q. Ya'ni sizni ayolingizni yo bo'lmasam uydagi qarindosh urug'ingizni interneti yo'q, oddigina telefoni bor. Va siz u telefoniga qo'ng'iroq qilishingiz kerak, lekin qo'ng'iroq minuti 15 rubl yoki 20 rubl. Yo'q, o'lib ketsin, mayli 1 dollar, 2 dollar ham bo'lishi mumkin. Shunday shaharlar bor albatta. Hozirda men sizlarga tavsiya etadigan bir ilovam Voibscam deb nomlanadi. Albatta mana yozuvini ham qo'yib qo'ydim. Shubha, Mirolim, sen xato gapiryapsan inglizchalab deydiganlik, inglizcha biladigan odamlar yozishmasligi uchun Voibscam degan prilojeniya bor. Bu prilojeniyani Apple Store'dan ham, Play Market'dan ham bemalol yuklab olasiz. Opisaniya tilkasini qoldiraman. Ha, hozir aytishingiz mumkin, bir necha blogerlar ham chiqargan bu haqida, o'zimizni o'zbek blogerlari ham ishlatib ham ko'rishgan. Ba'zilari положительный отзыв, ba'zilari отрицательный отзывларini qoldirgan. Albatta, bu prilojeniyani ishlatishni bilgan odam bemalol qiylanmasdan shug'ullanadi, to'g'risi. Hozir sizlar bilan birga biz Play Market'dan bu prilojeniyani yuklab olamiz. Albatta menda Samsung, ya'ni Play Market'dan yuklab olamiz, chunki Apple Store'dan o'zingizlar yuklab olasizlar. Bu juda ham oson. Как бы Play Market'ga kirganda men tayyor qilib qo'ydim. Mana Voibscam ko'ryapsiz, mana o'ng tomonda. Ustanovitni bosamizda soniya vaqtingiz ketadi, agarda siz internetingiz yaxshi bo'lsa. Agarda siz 3G da tog'larda yursangiz yo bo'lmasam biror bir dunyoni bir yerda yursangiz, ozgina sabr toqati baxsi kalom deydi. Sabr qilib turasizda, ya'ni ko'zingizni qisib tursangiz, bir pastas kechayt bo'ladi. Bu narsa juda ham zo'r. Komentariyada albatta положительный отзывлар ham bor, ya отрицательный. Men o'qib chiqyapman. И mana уже попасть-то. Bu yerda sizlarga bir balolarda valdirlar turgunimcha уже skachat bo'ldi. Открытьni bosamiz. Juda ham удобный. Разрешить сразу. Mikrofonni razrishtir qilamiz, ya'ni ruxsat beramiz, kontaktga ham ruxsat. И keyin telefon raqamini terish kerak. Bu narsa X ni bosganimizdan keyin telefon raqamimizni terganimizdan so'ng bizga kod kelish kerak. Albatta hozir kod boradi. Menga hozir kutyapman kod kelishini. 110 va 06 degan kod keldi. Готовni bosamiz. И больше не показывать, как бы не хотим, да, дальше подробности. Айзлар, хозирда мана эң Кыргызстан фукороларын хозир мен разочаровать кылам, яни силердин кайфиятыңар бузама, хапа болмайсыңар. Кыргызстанга агарда коңгуроо кылмокчу болсок, плюс билан 996 кыламызда минута 7 рублу 89 копейка экен. O'zbekistonga qo'ng'iroq qilmoqchi bo'lsak, masalan 998 bilan boshlanadi, adashmasam O'zbekiston 2,5 rubl. Albatta hozir siz yozishingiz mumkin, Murolim, Skype'dan telefon qilsak arzonroq tushadi-yu, va hokazo, короче. Lekin Skype'dan telefon qilishingiz uchun Skype'ga siz dollar solishingiz kerak bo'ladi. Bu yerda juda ham qulay. Agarda telefon raqamingizga pul solmoqchi bo'lsangiz, bu yerda mana 10 tomonida ko'ryapsiz. 10 tomonida 10 rublni oldida tangachalar turibdi. Tangachaga bitta bosasiz, nechta pul solishni 100 rubl пополнить баланс класс. Agarda balansingizda 100 rubl bo'lsa, bunga primoy o'tadi. Yoki kartangizni привязать qilib qo'yasizda, kartangizdan primoy o'tadi, siz 100 rubl shotingizda bor, bemalol uydagilar bilan gaplashib olishga erishasiz. Albatta bu sizga qulay va oson. Endi hozir Murolim yana savol berishingiz mumkin. Men Germaniyada turibman, yo'qsam Amerikada turibman, O'zbekiston telefon qilsam xuddi shunday narxdami? Ha, azizlar. Xuddi shunday narxda. Bularni trafiki ba'zida masalan hozir 2,5 rublmi, bir haftadan keyin 2 rublga ham tushadi. Ya'ni skidka kunlari ham bo'ladi. Arzonroq kunlari. Shu paytda bemalol maza qilib gaplashib olsangiz bo'ladi. Voibscam.ru saytini ham opisaniyada qoldiraman. Kirib, o'zingiz nimalarini, trafiklarini, minutiga qancha, 10 minutiga qancha ketadi, modavlatdan modavlatga qancha ketishlarini bemalol o'rganib chiqishingiz mumkin. Albatta siz uchun bu qiziq bo'ladi degan umiddaman. Prosta men o'zimni obunachilarim shunaqa arzon
interneti yo'q uydagilariga bemalol qo'ng'iroq qilishlari uchun bu prilojeniyani sizlarga olib chiqdim. O'ylaymanki, sizlarga qiziqarli bo'ladi va foydali bo'ldi deb o'ylayman. Agar foydali bo'lgan bo'lsa, albatta like tugmachasini bosib qoldiring va kanalimizga obuna bo'ling va bu ilova haqida do'stlaringizga ham yetkazing, chunki do'stlaringiz ham uydagilarga telefon qilganda arzon va qulay telefon qilishsin. Va o'zingiz bilgan ma'lumotlarni kommentariyada yozib qoldiring. Odobliligimizdan ajralib turaylik, so'kinmanglar. Qarochi, Instagramga ham o'tishni unutmang. Kelgusi video roliklarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling. Bada bada bam, IDNX bed. Opisaniyada ssilkasini qoldiraman, stavkalarni, koeffitsientlarni zo'ri opisaniyada izla. Gorilla stomping in a zoo. Check the vocals, animal is getting right. Boom.